Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning aziz muxlislari. Hammangiz sog'-omonmisiz? Oilangiz tinchmi? Hayotda tutgan o'rningiz, rizqu nasibangiz bundan ham ziyoda bo'lmog'ini tilab ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlarim, oila, ota-ona, farzand tarbiyasi, er-xotin o'rtasidagi munosabatlar haqida ko'p gaplashganmiz. Voqealar namoyish etganmiz. Bugun ham sizga tanish bo'lgan mavzular haqida to'xtalib o'tishni lozim deb topdik. Bu mavzuga qancha ko'p yondashganimiz sari uning oxiriga yetmoq mushkuldir. Mavzuga o'tishdan oldin sizlarning e'tiboringizni payg'ambarimizning hadisi shariflaridan quyidagi jumlalarni keltirmoqchiman. Otalaringizga yaxshilik qilinglar. Farzandlaringiz sizlarga yaxshilik qilishadi. Darhaqiqat, kimki o'z otasiga qanday munosabatda bo'lsa, o'sha munosabatni ko'rib, o'rganib katta bo'lgan farzand shunday muomala qiladi. Bu bejiz emas. Bugun sizlarga hikoya qilib bermoqchi bo'lgan voqea aynan shu mavzudadir. Aziz tomoshabin, sizlarni ko'p maqtar qilmayin-da, voqeani e'tiboringizga havola etaylik. So'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Tushib o'tirsan. Bu salat yegan. Chapoyo to'piq dars ketgan. Tavba. Bir lahzadan keyin nima bo'lishini bilmaysan kishi. Qaragan chog'ingda yolg'iz qolish esa undan besh battar. Shunchalar ojiz, shunchalar notavon bo'lib qoldimmi? Yo'q. Mana, mana. Issiqni
apatiya demayman. Agar bir ilacı olsa, bir çayla çaydanı verin. Şunu kana. Bırak sözüzde de onu. Hazır, hazır. Ye. Kapağı kanı bu. Yedi çıktı. Ol almadım. Hazır tabağımız de. Hazır tabağımız da anlayacağım. Hazır mı? Hazır mı? Çayını koyup geldim. Kaynasın, damlayınız. Hoppa damlacan, damlacan. Şu arzı beyin arzı ki kafamı da oturupsun ha. Şu halde şu kadarını sıra koyu kalmayıp ben de. Kuda kalırsa, kuda kalırsa hamması yakşı bop gitedi. Korma kendi bop gitesiz. Nasip etse, domu arkasındaki maydançaya çıkıp, yedirenleri yine yıldırabiliriz domla. Şimdi kıyın o. Bir yıkılışlı halim var eken o. Bozuldum ben gereken ben. Ne kadımın? Doktorlar. Sekin sekin düzeledi. Ne işte bu? Yemanlı koyunu kurtarışım. Doktorlar ayete verişerdi de. Adam özünü atkenini özü biledi. Yaş otken sayın, suyayı mortlaşıp bana verirken. Boksamdaki ağrı hareketken yok. Topuk ise. Bilmedim. Avvalki halimi kaydırmamı yoğma. Niyetini yakşı kılın. Farıştalar yakşı gepke yem, yaman gepke yem, amin deydi. Bunu da kaydırmalı. Haklısız. Hakikçe, o İspamacan gibi getirdi beni. Ha. Pul kereyi bakıyorsun eken. Şunga gelipti. Anası vermeyen bozu gereği de. Yaşı yine keyfi var. Haydi çıkarayım vardı. Şu ahvalda oturken mi kore bile durup. Nema buldu sonra bana korma diye. İnsaf verin kadar. Kurda mı? Kap katta adamla kaldı. Hatınımla koydu çıktı bu yürgenmiş. İşinden haydayı varıştı. Aşağı az gene içi olsa atası bağlı gizli çıkıp kaladı. Bunu aslında esleşemdi bu meyde. Pul gereği bu kendi çünkü gel bir yerge. Dede? Telefonga chaqirishyapti. Ha, hozir. Hozir boraman. Yevaraysizmi? Ha. Bo'lichi, kim ekan? Hozir. Ha, darvoqa. Hozir, hozir, hozir. Hozir, men hozir. Kupam ağırı böyle vermeyin. Bu kanakası ha? Dede, ule eğer, buruğa gelsem iş almaydı. İş almazdı ki meyli yok. Kepek çalıp üstümüzden kuledi. Sıra şunu almayayım. Kep kette adam. Fan doktor, profesör. Bir nece ile mukçu oturup yazgan tatkikatı için devlet mükafatına tadırlansın. Laureat bölse yok. O kişi devlet mukavvat pulunu bollar uyuyga. Kana kadar yetim yesinler ki o kişi. Bu ne kası bu mu ya? Etibarın için oğlum. O zaman o şu bollar uyuyla terbiyelen gelme. O zaman ham o şanaka bollarla biri bol gelme. Ha şuna kayken de domlacan. Bor bu şu dizi koş kola tapşır varış gereken mi? Ha? Hı. Dede. Yarını okulup,
qolgan yarmini topshirsangiz ham bo'lardi-yu. Voy, nega unaqa deysan, Qobiljon? Nega unaqa deysan? Esing joydami? Nega endi? Ha, biz ham odamlarga o'xshab yashagimiz keladi. Nima, biz bitib ketibmizmi? Qo'sha-qo'sha mashinalarimiz, qo'sha-qo'sha uchastkalarimiz bormi? Yo, men bilan seni Zulayxo tilla brilliantga ko'milib o'tiribmizmi? Noshukr bo'lmang, Zumradxon. Xudoga shukr, hamma narsamiz bor. Uy, dala hovli, mashina, yana nima kerak sizga? Kerak. Ko'p narsa kerak, bildingizmi? Biz ham odamlarga o'xshab yashagimiz keladi, qo'shnilarimizga o'xshab yashagimiz keladi. Yo'q. Bu odam jinni pinni bo'lib qolgan. Xudo haqqi sog' emas. Bir 5-10 ming so'm bo'lsa ham mayli edi-ya. Bir necha million pul, o'g'illarim, million pul. Eshitib, esim og'ib qolayapti, domla. Xo'p. O'sha tadqiqotni yozgan men. Uni mukofotga loyiq topganlar boshqalar. O'sha pullarni olmay, bolalar uyi hisob-kitob raqamiga o'tkazgan men. Nega bunchalik kuyib pishasizlar? Og'zimizdagi oshni oldirib qo'yganimiz uchun alam qilyapti-da. To'g'ri. Dadam katta mukofot olibdilar deb xursand bo'lmayapman. Axir bunday o'ylamadingizmi? Erdangdin qizim o'g'il to'y qilmoqchi. Keyin bu yoqda kenja o'g'limni uylantirishim kerak degan narsa xayolingizga kelmadimi? Ana keldi ham deylik. Unda nega bunaqa qildingiz? Bilib turib shunday qildim, ona qizim. Yo'q. O'sha pulni bir tiyinigacha qaytarib olib kelib, qo'limga bermaguningizcha tinchimayman. Voy deysizmi? Dod deysizmi? Endi buni iloji yo'q. Bor, dada, bor. Bo'lgan taqdirda ham u dunyoyu bu dunyo bu ishni qilmayman. Bizni desangiz, qilasiz dada. Kimni deb yuribman? Sizlar deb emasmi? Ota-onamdan erta yetim qolganman. Ota-onam barvaqt olamdan ko'z yumib ketishgan. Ota-onamni bunda yaxshi eslolmayman. O'shanda endigina aqlini tanayotgan bola men ko'chada yig'lab yurganimda, qayoqqa borishimni bilmay yurganimda qo'ni-qo'shnilar meni olib borib bolalar uyiga topshirishgan. U yerdagilar meni yaxshi kutib olishdi. Qornim ochiydi, qornimni to'q ochishdi. Usti bosh berishdi. O'qitishdi. Haqiqatni bilmoqchi bo'lsak, o'sha bolalar uyi meni ham oilam, ota-onam, aka-uka, opa-singlim, qarindosh-urug'larim, ham maktabim. Men ularni qanday qilib esdan chiqaraman? Ey dada, qo'ysangchi, bu cho'p shaylaringizni ilgari ham juda ko'p eshitganmiz. Cho'p shay degan. Hamma soxta ekan. Gapirmay qolaman. Uzr bir narsa aytishim shart ekan. O'sha bolalar uyi menga hayotga yo'llanma bergan, meni ilmli, bilimli qilgan, shu darajaga ketish kelishimga sababchi bo'lgan. Men ularni unutishga haqqim yo'q, Qodirjon. Chunki ularni oldida men qarzdorman. Oilangiz, bola-chaqalaringiz oldida qarzingiz yo'qmi? Ularni bahoni qudrat o'stirdi. O'qitdik, ilmli bilimli qildik, kasbkorlik qildik. Mana, kattani uylantirdik.
Zulayxonni turmushga chiqardik. Hammalarda kasbkorlari bor. Endi Qobuljonni uylantirsak bo'lgani. Menga qarang. O'sha savol qobir, ordona qobir mukofot pulingizni. Mana shu qobilgina ham uylanish to'yiga sarflasak bo'lmasmi-da? Ha? Xudo yetkazadi. Yetkizib bo'pti. Xudo ham bo'ladigan bandasiga yuqtiradi. Sizga o'xshagan noshud bandalar bir ikki bo'lmasdan shultilab yuraveradi. Turgan bitgani shu. Endi meni o'zgartirib bo'lmaydi. O'zgarasmi? Yo'qmi? Bu sizning ishingiz. Lekin o'sha mukofot pulini olib kelib berasiz. Gap tamom. Assalom. O'sha mukofot yo'q. Buni ham yo'q bo'lsin. Endi meni ham bolalarim bilan birga yo'q deb hisoblayverasiz. Oyi, esan o'chirib tur. Biz bu uydan ko'chib ketamiz. Ana undan keyin kitoblaringizga ko'milib o'tiraverasiz. O'ylab gapiryapsan. Bolalar oldida yeb. Bolalaringizdan bilasizmi? Otasi qanaqangi ahmoq odam ekanligi. Xo'p. Unda men dalaxonaga ko'chib o'taman. Sizlar bu uyda yashayveringlar. Bekorlarni 5 tasini aytibsiz. Dala hovli sotiladi. Allaqachon unga xaridor ham topib qo'yganman. Ha, meni ruxsatimsiz? Mukofot pulingizni qattiq yetim yesirlarga. Bolalar uyiga topshirayotganingizda mandan ruxsat so'raganmidingiz? Ha. Ha, bo'pti-da. Men ham sizdan hech qachon ruxsat so'ramayman. So'ramayman, so'ramayman, so'ramayman. Oyi. Dala qizishmanglar. Onamga o'xshab gaplashinglar. Janjalda nima kerak bor? Eshitganlar nima deydi? Ha, eshitsin, bilsin. Menga desa Qodirjon butun dunyo bilsin. Dada, oyim to'ppa to'g'ri aytadilar. O'sha pul o'zimizga ham zarur. Buni juda yaxshi bilasiz. Sen ham onani yo'lni olasan. Albatta. Dada, ona bu ona-ku, ona. Bu dunyoda ulug' zot kim desang doim onam derman. Sizlar nima deysizlar? Biz ham shu fikrdamiz. Men masalan betaraf qolaman. Chunki bitta betaraf ham bo'lish kerak-ku. Menga qara. Battar bo'l. Sen ovozingni o'chirib chiyib turgin. Bildingmi? Tiyarista. Voy, mana shuncha paytdan beri qanaqa yashab kelasizlar? Hayronman. Biringiz suv, biringiz olov. Sira to'g'ri kelmaysizlar. Haqiqatni bilibsan, o'g'lim. Ming rahmat senga. Mana shu yaramas otangga shuncha yilda bir bor kechirib chidab yashab kelyapman. Chidab kelyapman. Kim kimga chidab kelyapti? Hozir gap bunda emas. Men juda ko'p oilalarni bilaman. Er xotin it mushuk. Bir-birovlarni ko'radi ko'zlari yo'q. Lekin azbaroy xudo oila deb, bola chaqalarim deb bir-birovlarga chidab kelishibdi. Ana, gaplarim isboti. Aytmadimmi? Ha? Sizlar bu masalani hal qilishga hali yoshlik emaslar. Bolalarim, hozircha sizlar narixonaga chiqib turinglar. Onam bilan ikkalamiz kelishib bir tuzumga kelib olamiz. Nega? Kerak bo'lam. Faqat yo'qolishmaysizlarmi? Yo'q. Mayli, yuringlar, boshqa yerga chiqamiz. Mayli. Bo'pti. Thank you.
Anca sağayıp kaldınız domla? Rahmet. Rahmet, Allah'a şükür. Beni oturumuz. Özüyle yaşımsınlar. Rahmet, yaxşı. Bir de birer yaxşı. Yaxşı yürüyüşüptü. Şadı boy, siz yaxşı yürüyüşsün. Rahmet domla. Şudu siz, her günü otaman deyim anu, kol deyimiydi. Hapı bu miyiz deyim domla? Yo, yo. Havar yaptırışıptı. Bana şadı boy, kep durupdular. Bereket olsun. Bereket olsun, rahmet. Ko'rinishingiz ancha yaxshi. Nima oyog'ingiz hali ham kiyibsizmi? Ha. Shu to'pig'imni atrofi tuzalib qolar deb o'tiribman. Ochig'i juda zerikdim. Ishga borib kelib turgan odam to'satdan uyda o'tirib qolsa yomon bo'lar ekan. Endi ishlar qalay? Ha, Zokirjon. Sizni fan va turmushdagi yozgan maqolangizni o'qib rosa xursand bo'ldim. Yaxshi masalani ko'taribsiz. Rahmat, domla. Rahmat. Hammalari salom aytib yuborishdi. Salomat bo'lishsin. Ali Shukur Tursunovich, yaxshimilar. Tamaraxon, Malika Muradovna, Sobirjon. Hammalari yaxshi yurishibdi. Hozir o'zingiz bilasiz, hech kim o'zidan ortmay qolgan. Yugur-yugur bilan kun o'tib ketyapti. Ha, aytmoqchi, bo'shashga ariza berib yuboribsizmi? Ha. Ish joyini band qilib turishi nima keragi bor? Bu yerda nafaqada man. Buni ustiga mana u palakat. Qachon tuzalib, qayachon oyoqqa turaman, qachon ishga boraman? Men o'rnimga biron yoshroq xodimni tayinlanglar deb o'zim iltimos qildim. Lekin sizni katta o'qituvchi qilib qoldirishmoqchidimmi? Istasangiz, soatbay dars berib yurishingiz mumkin ekan. Hamayli, ko'ramiz. Xo'sh. Avval o'zlaringizlar gapiringlar. Xo'sh, Shodivoy, sizning ishlaringiz qalay? Singa stullarda sanab yuribsizmi? Haliyam. Xo'jalik ishlari bo'yicha muovin bo'lish ham qiyin ekan. Shu ishni bekor bemaslahat qildingiz-da. Nega? Siz prorektor lavozimiga o'tdingiz. Yo'q. Ha, deyavering. Siz meni eng yaxshi ko'rgan iqtidorli shogirdlarimdan edingiz. Hozir esa siz hovlini supurtirib, polni artirib yuribsiz. Fan nomzodi ilmiy darajangizni olishingiz uchun qanchadan qancha ishlamadik-ku siz bilan. Maoshi ham durus ekan. Domla, xabaringiz bor. Haligacha uy joyim masalasi hali bo'lmagan. Bu vaqt soati kelib bo'lib ketadigan narsa. Agarda turadigan joy topolmayotgan bo'lsangiz, mana meni uyimga keling. Ikki xonali uy ikkalamizga yetadi. Men bitta o'zim qorovulda shoppayib o'tiravermayman-ku. Rahmat. Rahmat, domla. Rahmat. Uy joy hammadan qolib ketadigan narsa. Ilmingizni xor qilmang deyapman uka. Shunaqa deysiz-u. Lekin ertangdan uylansam, xotin, bola chaqa bilan qayoqqa boraman deyman-da. Shuning uchun arzonroq bir uy topish harakatidaman. Avval uylaning, bola chaqa qiling. Ha, uy topiladi, Shodivoy. Ha, bu juda unaqa murakkab muammo emas-ku, to'g'rimi, domla? Kimga qanaqa? Tanasi boshqa dard bilmaydi deganlari shuda. Avvalo sog'lig'i bo'lsin.
Qolgan hammasi ikkinchi darajali narsa. Domla, uzr. Bir zarur ish yuzasidan uchrashuvim bor edi. Ruxsat bersangiz. Bemalol, bemalol. Men ham boray domla. Rahmat, rahmat. Yaxshi boringlar. Omon bo'ling. Hayli sog' bo'ling, sog'ayib keting. Mayli. Xayr domla. Bo'lish kerak edi o'zi, domla. Shuncha achchiq gaplaringiz bor ekan. O'zimga alohida aytsangiz bo'lardi-ku. Bolalar oldida. Begina bolalar emas, domlajon. Hammasi Xudoga shukr, o'zingizniki. Nima bo'lganda ham. Er-xotin odobi degan gap bor. Ha, endi bunaqangi odob-podob degan narsalarni sizdan o'rganamiz-da, domla. Maqsadingiz nima? Tushunmadim. Boya o'zingiz noilojlikdan yashab yurinman degandingiz-ku? Yolg'on. To'g'ichimiz Qodirjon dunyoga kelgandan keyin topishishimdan norozi bo'lib ajrashmoqchi bo'lganingiz esingizdami? O'zi o'shanda ahmoq ekanman, domla. Qodirjonim bittaligida ajrashib qo'ya qolsak bo'larkan aslida. Mana shundan keyin yillar o'tdi. Qodirjon bilan Zulayho dunyoga keldi. Lekin siz topish tushimdan, yashashimizdan norozi edingiz. Hamisha norozi bo'lgansiz. Men institutga, darsga zarur bo'lgan kitob jurnallari ham sizdan yashirib sumkaga solib yurardi. Chunki siz qildan qiyiq qidirardingiz. Sizga chanjar to'polon uchun zig'ircha bo'g'alib bo'lsa bas edi. O'sha chang bosib yotgan kitoblaringizchi? Ordona qolsin. Hammasi men uchun bir pul. Hamisha falonchi unda yashaydi. Pistonchi unda kiyinadi dedingiz. Men esa siz aytganlaringizni bajo keltirish uchun nimalar qilmadim. Inishdan qo'shimcha dars oldim. Nashriyotga tarjimalar qilib berdim. Repetitorlikka yollandim. Hatto kechqurunlari mashinada krakashlik qildim. O'shanda ham norozi edingiz. Kuladan bir kuni inishdagi o'qishim qolib ketdi deb janjal to'polon ko'tardingiz. Katta boshimni kichkina qilib, ertasi kuni borib, iltimos qilib o'qishingizni tiklab berdim. Xudoga shukr, tinchgina o'qib, ishlab yurgan edingiz. Sirqida o'qib. Yo'q. Shishcha paytida bir qoraxo'r o'qituvchiga imtihondan o'taman deb pul qistirib, qo'lga tushdingiz. Inishdan sharmandalarcha haydaldingiz. Men oshog'ayni tanish bilishlarim oldida boshimni ko'tara olmay qoldim. Menga qarang. O'sha oshnog'ayni tanish bilishlaringizchi, men uchun bir pul, kopeyka. Mayli. Hamma narsa siz uchun pul bo'la qolsin. Lekin oila, er-xotin o'rtasidagi hurmat, mehr-oqibat degan gaplarchi. Bunlar siz uchun bir pul mu? Bir pul. Bolalar nima bo'ladi? Hammasi ho'kizdek bo'lib qolgan. Juda ham yaxshi tushunadi. Xudoga shukr. Qo'rqadigan joyim yo'q. Qobiljonim bo'lsa bir amallab o'ylantirib olaman. Sizga og'irligi tushmay qo'ya qolsin. Qudandalaringizga nima deysiz? Qudandalarim ming qatla shukr. Hammasi tushunadigan odamlar. Sizni qanaqa odam ekanligingizni juda ham yaxshi bilishadi. Tovba. Sarkan 40 yil birga yashab, tuzuk tomonidan ajratib ketish
oson ekanda. Hammasi mana shu mukofotga qarab turgan ekanda. Allaqachon janozasi o'qilgan-u, endi ko'milyapti-da, domlajon. Esizdami? Bundan 15 yil avval kechasi Shirakayev ahvolda kelib, meni dilimni og'ritib, nimalar degandingiz? Nimalar debman? Ikkalamiz xuddi bir vagonda, bir kupeda ketayotgan begona yo'lovchilarga yoki spektaklda er-xotin rolini o'ynayotgan aktyorlarga o'xshaymiz degandingiz. Esizdami? Noto'g'rimi? O'sha vagon, ya'ni o'sha poyezd oxirgi bekatga yetib keldi. O'sha spektakl ham tugadi, domla, tugadi. Shunaqa deng. Shunaqa. Menga qarang, keling. Bo'ladigan gapga o'tib qo'ya qolaylik. Bir umr it mushuk bo'lib yashagandan ko'ra chi tinchgina ajrashib keta qolaylik. Bunaqalar hozir son mingda. Ana. Tepada 3-chi darajaga yashaydigan g'olam jo'naka. 50 yildan ortiq xotini bilan yashab, o'g'illarini uylantirib, qizlarini chiqarib bo'lgandan keyin o'zlari ham ajralib tinchib ketishgan. Ularning yo'rig'i boshqa. Nima? Siz shohingiz bormi, domlajon? Menda oriyat bor. Nomus bor. Oriyatli, nomusli odamni gapi. Xavotir olmang, domlajon. Hamma tushunadi. Xo'p. Ana siz aytganday bo'la qolsin. Mendan nima istaysiz? Dala hovlini sotasiz. Allaqachon unga xaridor ham topib qo'yganman. Mayli. Mashinani ham sotamiz. Yo'q. Mashinani sotmaysiz. Hozircha o'zimga kerak. Unda mana shu yashayotgan 5 xonali zindonni sotib almashtirib berasiz. Bu ish meni qo'limdan kelmaydi. O'zi qo'lingizdan nima ish keladi? Bu yog'ini Qodirjon kelamiz to'g'rilaymiz. Sizga qayerdan bo'lsa ham baribir. Baribir. Bo'pti. Unda ish bitdi. Bolalarimga indamay. Hammasiga o'zim tushuntiraman. Lekin bitta shartim bor. Yana qanaqa shart, domla? Men rasman ajrashmayman. Uyat bo'ladi. Otalik huquqdan mahrum bo'lishni istamayman. Buni oldinroq o'ylash kerak edi. O'zingiz bilasiz. Sizga yaxshi bo'lsin deyman. Tinchgina, xotirjam, kitoblaringizga ko'milib o'tiring demoqchi edim, domla. Tinchim buzilib bo'ldi. Bitta o'ziz emas. Hamma tinchini buzib bo'ldingiz. Ishingizda shuncha yering fasod yig'ilayotgan ekan. Nega shu paytgacha indamagan edingiz? Indaganimda nima o'zgarardi, a? Nima o'zgarardi? Bolalarim voyaga yetdi. Xudoga shukr. Endi qo'rqadigan joyim yo'q, domla. Demak, ko'ngiz bir chetda shunday degan bo'lgan. Bunisi endi meni ishim. Yana bir o'ylab ko'rsak bo'ladi. Emang. Menga qarang, domla. O'ychi o'ylaguncha tavakkalchi allaqachon ishini bitirib ketgan ekan. Domla juda yomon tuzladi-ku, ha, Zokir aka. Ha, nima qilsin? Shu qirilib yurgan ishlaringiz uchun peshingizdan o'pish kerakmi-da? Onasi qalampirga boshi qorong'i bo'lganmi, nima balo? Chak-chak zahar tomadi ya. Vey, inson, bir oyog'ing yerda, bir oyog'ing go'rda bo'lsa, oilang yo'q, holing xarob, bola-chaqang begonalashib ketgan bo'lsa, sendan hol-ahvol so'rab kelgan odamga shunaqa muomala qilasanmi? Demoqchi edim-u. Shaytonga hay berdim-da.
Nega odamlarga deysiz, Shodivoy? Menga deng. Domla atchotu zo gaplarini sizga qarata aytdilar shekilli. Ochig'i xafa bo'ldim Zokir aka. Kim ham kelardi u kishining oldiga? Yaxshimanmi? Yomonmanmi? Har holda issiq sovuqdan xabar olib turdim. Shu yerga kelib turavering dedilar-ku. Ajalimdan 5 kun burun o'lish niyatim yo'q aka. Men boshqa niyatda edim. Endi bo'lsa bu ham xom xayol bo'ladigan ko'rinadi. Nima ekan agar sir bo'lmasa? Bir kuni domlaning o'zi o'lib netib qolmasimdan shu uyni sizning nomingizga o'tkazsam ekan. Qiynalib yuribsiz, dedilar. Yuragim naq joyidan chiqib keta yozdi. Hamma qulayliklarga ega. Birinchi qavatdagi tap-tayyor uy. Tep-tekinga qo'lingizga tushsa yomonmi, to'g'rimi? Ha, unaqada domlaning etagidan baxt kamroq o'shing. Yana uydan ajralib qolmang, domla qurg'ur. O'tkazsam ekan deb mujmalroq qildilar. Bugungi gap-so'zlardan keyin qo'lni yuvib, qo'lti qursa ham bo'ladi. Domladan xafa bo'lmang, Shodivoy. Qudrat Qurbonovich ancha qiyinchilik ko'rgan odam, yetimlikda o'sgan, bolalar uyida tarbiyalangan. Esingizdami? 3-4 yil oldin 5-10 ming kitobdan iborat shaxsiy kitob kutubxonalarini bolalar uyiga topshirgandilar. Unisi ham mayli. O'ziga berilgan mukofot pulini ham. Bolalar uyiga berib yuborganini aytmaysizmi? Bunaqa ishni hamma ham qilavermaydi, Shodivoy. Buni uchun yurak kerak, kattakon yurak kerak. Bunisini bilmadim-u, lekin men o'lsam ham bunaqa qilmagan bo'lardim. Ozmuncha pulmi? Uzr, Zokir aka. Meni tramvayim kelib qoldi. Chiqmaysizmi? Meni yo'lim boshqa. Mayli, siz boravering. Unda mayli. Xayr. Xayr. Bunaqa ta'magir paskash odamlar qayoqdan paydo bo'ladi? Yana et orasidagi bezdik ilm dargohlarga suqurib kirib olganmichi? Qo'lim tegmadi. Bekor qilibsan. Birov o'tib kelishing kerak edi. O'ziz qadamingizni bosmaysizlar degandingiz-ku? Bu safar qadam bosishingga to'g'ri keladi, bolam. Tushunmadim. Otang yiqilib tushibdi. Kasalxonada yotib chiqibdi. Ukang shunaqa gap topib keldi. Ancha mazasi yo'q o'xshaydi otangni. Shunaqa o'g'lim, ba'zan vaziyatga qarab ish qilishga majbur bo'lib qoladi odam. Yana otangga bir narsa bo'lsa, chapaychalib qolmaylar demoqchiman. Nima deganiz? Nega tushunmaysan? U mashina qo'ldan chiqib ketmasin. Gapingiz qiziq-a, oyi. Shuncha vaqtdan beri biror marta hol so'ramang, ona. Endi nima deb boraman? Yo'q. Ana, hovl bora qolsin. U bormaydi. Shundoq ham ichib olganda, otangni yoniga borib pulni so'rab turgandan xabarim bor. O'zing borasan. Noqulaydi. Qulaymi, noqulaymi borasan, bola? Meni ham. Xabaring bo'lmasa, bola. Azgina onaga ham rahming kelsin. O'zing bilasan, anchadan bir mazam yo'q. Xudo bir qaytarib berdi, bir o'lib tirildim. O'shandan beri chap tomonimda joni yo'q o'xshaydi, bola. Okay, keli ma'lum. Yeb turgan nonini boshqalarga haligacha bo'lishib berib yuribdi. Ha. Xunuk ish bo'pti. Nafaqaga chiqdilar. Yolg'iz so'zlari. Oyi, ba'zan hayron bo'lib qolaman. Bizani nega, nima uchun dunyoga keltirgansizlar o'zi, a? Hoy bo'lmasam. Bu nima deganing, bolam? Axir oiladagi har bir janjal,
Her bir muamma bollarını takdirge tasir kılışını oylama değilim. Seni tanıma yapma Kadircan. Tanıma yapma. Alam kılarken de yaşım 40'ı 40 diyor. Hali geçen kulağım dinç miydi? Tabi. Sizi gel bizge kulağı salıp bana bina ile işimi taşıdım. Firma açtım. Değil mi? Yeni yapım yıkırıp yaman buldum. Ha? Yaman buldum. Kudaya şükür. Yeganin aldığında, yemeganin ketinde bola. Gap yip içiş, yopulda emas ayı. Nahat ki şu oddi narsan tushunmasiz ha? Men shunaqa. Hech narsaga tushunmaydigan, gapga tushunmaydigan qalchaman. Bo'ldimi? Ha. Aytmoqchi, o'g'lim. Tun o'kuni xotin cheyizi bir gapini eshitib qoldim oshxonada. Men onangizga cho'rimasman dedilar sizga. Bo'g'a. Aytib qo'ying xonimizga. Men xonimizni minnatli oshiga zor emasman. Kerak bo'lsa 10 ta xizmatkor yollashga ham Xudoga shukr hali qurbim yetadi. Obbo. Obbolama. Yo gaplarim noto'g'rimi? To'g'ri, oyi. Lekin hammaning ko'ngli birdek ob bo'lmaydi-ku. Qaysi kuni televizorda bir film ko'rdim. Filmi bu gaplarimga nima aloqasi bor, bola? O'sha hujjatli filmda Vatan Amerikasida bir uzoq orolda yashaydigan yirtqich qushni ko'rsatishdi. Ona qush tuxum bosib bola ochib yotar ekan. Ota qush esa o'lib qutulib bir necha chaqirimlardan yemish tashir ekan. Agar yemish bo'lmasa, o'sha ona qush jo'jalarini, hatto ota qushni o'zini yeb qo'yar ekan. O'sha yirtqich qushga o'xshatyapsanmi? Yo'q, oyi. Shunchaki aytib qo'ydim. Yo'q. Bekorga aytmading. Endi menga ayt o'g'lim. Men kimmi? Go'shtini yeb kimmi qonini ichimmi? Ha? Kim bu qonini ichimman? Oyi. Men sizni nazarda tutganim yo'q. O'zingiz bosing. Hali bergan oq sutim seni ko'r qilib. Oyi. Bas gapirma. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Boshqalar dilini vayron qilgan sezilmaydi. Lekin o'zingizga kelganda. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Keyingi ikki yilni eslasam, yuragim orqaga tortib ketadi. Xuddi qo'rqinchli tushga o'xshaydi. O'sha bir osmon ostida, bir shaharda yashasak ham, begonalashib ketdik. Mehr ko'zi deganlar rost ekan. Ko'rishib, didorlashib turmagandan keyin bora-bora begonalashib ketarkan odam. Bizda ham shunday bo'ldi. Avvaliga qizim kelib ketib yurdi. Keyin onasi bundan xabar topdi shekilli. Qadam bostirmay qo'ydi. Qodirjon esa o'sha chiqib ketgancha qaytmadi. Qobil ba'zan paydo bo'lib qoladi. Xotiri bilan qo'ydi chiqdi bo'lib yurgandan beri ish olib uchraganga didiyo qiladigan xunuk qiliq chiqargan. Bular ham Allohni menga bergan bir sinovi, bir imtihoni bo'lsa kerak. Shunaqa gaplar deng, uka. Shunaqa. Juda ham qiynalib ketdim. Oymam kasalman bo'lib qolganlar. Butun topgan tutgan dori-darmonga ketyapti.
2 yildan beri mana shu ahvol. Dadam bu yerda. Biz u yoqda. Kelinizam bir necha marotaba men onangizga qaramayman. Cho'ri emasman. Ana kasalxonaga olib bor tashlang dedi. Kasalxonaga olib bordim. Qaytgach yana shu ahvol. Oxiri er xotin oyimni qariyalar uyiga olib tashlashga qaror qildik. Zinhor, zinhor unaqa qila ko'rmanglar. Uyat bo'ladi. Esinglarni yeb qo'yibsizlar. Qaysi farzand tuqqan onasini ko'chaga chiqarib tashlaydi? Juda ko'p o'yladim aka. Boshqa yo'l yo'q ko'rinadi. O'tgan yili qo'shni uyida shunga o'xshash bir hodisa bo'lgandi. Normat ismli bir temir yo'lchi yigit boradi. Otasi 80 dan oshib, keksayib, ko'zlari ojizlashib qolgandi. O'zini iplashi qiyinlashib qolgan edi. O'sha Normat to'satdan vafot etdi-yu, chol kelinni qo'lida qolib ketdi. Hamma tomosha shundan keyin boshlandi. Qisqasi kelin poshsha cholga yegan nonni oqlash kerak. Guzarga olib chiqib o'tkazib qo'yaman. O'tgan ketganlar biron nima tashab o'tishar debdi. Avvaliga biz ham ishonmadik. Keyin bundan butun mahalla xabar topdi. Otaxonni mahalla otalik qoldi. Hozir binoydek o'tiribdilar. Uka, agar yer yuzida mehr oqibat degan narsa qolmaganida allaqachon qiyomat qoyim bo'lib ketar edi. Faqat shu narsagina hayotni, odamzotni saqlab turibdi uka. Qo'ysangchi. Bu chiroyli gaplar xolos. Chiroyli gap emas. Bor gaplar uka. Qadimda bir shaharda ona bilan o'g'il yashagan ekanlar. Onasi qarib, mo'nkillab qolgan ekan. Kunlardan bir kun o'g'il bilan kelin til biriktirishib, kampirni cho'li biyobonga tashab kelishmoqchi bo'lishibdi. U paytda qariyalar uyi bo'lmagan ekanda. Iltimos, gapim bo'lmang. Iltimos. Xullas, o'sha yigit onasini opchilab cho'lga olib borib qo'yibdi. O'zi esa qaytayotganida yo'ldan adashib qopti. Qaysi tarafga yurishini bilmay, sillasi qurib, tongotorga yaqin arang uyiga yetib kepti. Qarasa, uyining ostonasida mushtdekkina bo'lib onasi o'tirganmish. Qanaqa bu yerga kelib qoldingiz, ona desa, kampir yo'ldan o'tayotgan karvondagi yo'lovchilar olib kelib qo'yishdi debdi. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz debdi yana o'g'il. Seni daraging bo'lavermaganiga, kelavermaganingga xavotir olib, seni kutib o'tiribman, bolam degan ekan. Bu bir erta ekanda. Bunaqa ertaklar bekorga to'qilmaydi uka. Tagida gap borki, og'izdan og'izga o'tib yuradi. Men unaqa gaplarga uncha-muncha ishonmayman. Umar aka. Undan ko'ra otamga tushuntiring. Shu uy bilan Volga menga qolsin. Uni sotamanmi, qo'yamanmi, tirichlikka yetaman. Dadamni bo'lsa, qariyalar uyiga olib qo'yaman. Tanishlarim bor. Kimsan? Professor Qurbonov. O'chada qolib ketmaydilar. Bir iloji qilib dadamni ko'ndiring. Sizga yo'q demaydilar. Sizni ham turib qo'ymayman. Bu yerdan xotirjam bo'ling. Qip-qizil ahmoq ekansiz. Siz meni tushunmadingiz shekilli.
juda yaxshi tushundim, uka, juda yaxshi tushundim. Odam bolasi ham shunchalik pastkash bo'ladimi? Odamni haqorat qilmang. Siz hali odammisiz? O'zingizni, onangizni, singlingizni, ukangizni odam deb o'ylayapsizmi? Ketik bu yerdan. Sekira. Ketyapman! Ket! Voy bu. Shu odam sumon nusxa. Nahotki meni o'g'lim. Mana oila. Mana farzand. Mana mehr oqibat. Bu qanday bedodlik axir? Nahotki odamzod mol mulk uchun, boylik va boshqa shaxsiy manfaatlar uchun hamma narsadan kechib yuborsa. Amaki, bemorni oldida uzoq qolib ketmanglar. O'zlari iltimos qilganlari uchun ichkariga kirdiyapman. Shuni bezovta qilish mumkin emas. Tushunamiz, tushunamiz ona qizim. Biz bir daqiqaga xalos. Ha? Rahmat. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum, domlajon. Assalomu alaykum. Salomat bo'lmisiz? Ha, ancha tuzalib qoldingizmi? Ha, omon bo'ling. Assalomu alaykum, domla. Siz o'misiz? Bu odamni juda ham qo'rqitib yordingiz, bu Qudrat bey. Ya sal qoldi-ya, biz ham yoringizga kelib yotishimizga. Joy bor. Domla, siz yaxshi. Xudo xolasa, otda yurib ketasiz. Rahmat. Bu kecha o'g'illaringiz Qobiljon bilan Qodirni ko'rdim. Aytdim, Xudo xolasa, bu yerda kim bo'lishadi? Yuraman! Bir og'iz gap aytmabsiz-a?
qilasizlarmi? Qayerdan qidiray beraman? Oyda, yilda otaning holidan xabar olmasanglar, hayotdan ko'z yumayotganida tepasida turmasanglar, rozi rizolik qilmasanglar, o'z qo'llaring bilan go'rigi qo'ymasanglar. Ya qo'ying, ya gapirmang. Qaytsizga gap. İstiyisizmi, yok mu? Biz o şu adamın farzalları bulamaz. Düşündünüz mü? Farzalliğini koyletip koyduylar. Kesetme yemek ki. Şundağım hammamızını derdimiz başımızdan artıp yatıptı. Oğuz izge karab gepirin. İştiniz mi? Kızışmayın kızım. Umarcan doğruydu yaptılar. Otenler rahmetli triliği de yok. Sizler onu hürmet kılmaya koygansınlar. 2-3 yıl devamında sizler gelip karar mıkin sizler de tık etse eşikke karar molteyip yatıp ağlamdan uttu. Huda rahmet kısın. Yakşayım ki mahalle köy mehir akıbetli adamlar var eken. Hürmetini cayıge keltirip tuprakka tavşırıp geldik. Sizler oğulları böyle durup tabut adıda varmadılar. Otellerini songi yolu güzeltmediler. Sizlerin onilerine balalar uyudan kegeller. Kegen halı bir çabukları var diye otelimeydi. Zakırcan. Ana şular ton kiyim. Bir bala barıştı. Hoş. Sizler ki. Sizler kayısık vurduydiler. Harfalda oynayıp yürüme geldik. Öğme ki. Buldu mu? Buldu. Ay karay, olgen oldu. Kogen kaldı. Ne mısınız bize lan? Ne mısınız? Sizler bizden ne isteyesiz? Ne şun yakar mı buldum ben? Otamızdan koyan miras kanı bir gitti. Hak yap. Halı biyoda demeyizler mi? Yaşı. Şunarlı. Vasiyatnoma var. Onu yazıp şahsan menge topşirganlar. Biz onu ko'rishimiz kerak. Ko'rsangiz ham, ko'rmasangiz ham, unda sizlarga aloqador hech qanaqa gap yo'q. Bo'lmagan gap. Yolg'on. Marhamat, marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Hammasi tasdiqlangan tegishli idoralarda hammasi qonuniy. O'qib beraymi? Yo, o'zingizlar o'qib olasizlarmi? Hayronman. Buni nimasi qiziq sizlarga? Tushunmayapman. Juda qiziq-da. Dadamning Volga mashinalari. Omona daftardagi pullar. Qayerga qarang, ikki xonali kvartira ham bor. Qayoqqa ketadi bular? Kimga qoladi? Men kim fuqaro Qurbonov Qudrat Qurbonovich o'zimga tegishli gaz 24 Volga rusumli avtomobilni va omonat daftarchadagi jamg'armamni 10-sonli bolalar uyiga o'tkazishdi. Barcha kitoblarim va qo'lyozmalarimni shogirdim Komilov Zokirjonga berishdi. 3-chi Boston mavzeidagi 2 xonali kvartiramni shu mahalla ixtiyoriga topshirishni vasiyat qildim. Salom, uzoq umr. Bo'ldimi? Bo'lmadi. Bu hammasi yolg'on. Uyushtirilgan narsa. Bu hammasini o'zingiz uyushtirib, yozdirib olgansiz. Astag'firulloh. Mayli, mayli, mayli. Uyushtiringlar. Uyushtiringlar.
tegishli idoralarga murojaat qilinglar, tagiga yetinglar. Lekin gapirishmadi. Tohir aka, sizni ruxsatingiz bilan domlani vasiyatnomalaridan bir nusxasini mana bularga berib qo'ysam. Buni nima qilamiz? Quruq qog'oz boshimiz turadi. Lekin buni uyingizni ko'rinarli yeriga osib qo'yishingiz kerak. Toki uni har ko'rganingizda otangiz kim bo'lgan va sizlar kimdan ekanligingizni eslatib turasiz. Assalomu alaykum, uzr kechirasizlar. Va alaykum assalom. Ke o'g'lim, men ma'lumotnoma keldim. Ukali bo'ldim. Kecha adam aytgan ekanlar o'zingizga. Shunaqa demaysanmi? Hali Abdumajidni o'g'liman deb. Men tayyorlab qo'yganman. Ishqilib ukangni umri uzoq bo'lsin. Kelajakda otam onam yedigan el yurt xizmatini qiladigan ajoyib yigit bo'lsin. Menga qara. Ma, dadangga mendan salom aytib qo'ygan. Aytmoqchi, bu otini nima qo'ydinglar? Mahalladagi domlalarning xotirasiga Qudrat deb qo'ydik. Qadrli tomoshabin, orangizda mana shunday beoqibat mehr muruvvatsiz insonlar yo'q emas. Butun hayoti davomida farzandlariga tayanch bo'lgan otaga ko'rsatgan oqibatsizlik dillarimizni vayron etdi. Hayotining so'nggi kunlari Qudratning o'z farzandlariga aytar gaplari bo'lgandir. Ularni so'nggi bor didoriga to'yishni istagandir. Ularning so'zlarini eshitishga ilhaq bo'lgandir. Azizlarim, meni o'ylantirayotgan va qalbimning tub-tubida savol bo'lib tugilib yotgan bir fikr bor. U ham bo'lsa meros masalasi. Qani aytingchi? Qudratning o'limidan keyin paydo bo'lgan farzandlar meros talashga haqlimikin? Ana shu merosni Qudrat o'zi istagandek o'zgalarga vasiyat qilishchi. Mahalladoshlardan biri Qudratning ismini o'z bolasiga qo'yganda oqibatsiz farzandlar qalbida biroz bo'lsa ham mehr muruvvat tuyg'ulari uyg'onganmikin? Siz nima deysiz? Maktublaringizni kutamiz. Sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Hech birimizni insof va diyonatdan kam qilmasligini Tangri taolodan so'rab qolamiz. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'linglar.